Kim aytuvdi Namanganda ayollar faqat uyda o'tiradi, umuman biznes qila olmaydi deb. Shunaqa deganlar uchun Namanganda eng boy biznesmen ayolni tanishtiraman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Ha, tuzimsiz, yaxshi. Namanganimizning eng boy achasi deb tanishtiryapmiz. Ha, $2,000 Cadillac'larda yuribsiz, mana nima siri bor buni? Yoshim 75 ga yetdi. Binoga kepbank ishlayman, to'xtamayman. 30 ga ham qimay ishlayman. Shu yoshga kirganimda bitta yaxshiroq mashina minaydi. Qizimga aytdim, qizim Toshkentdan rasmlarini tashadi, yoqib qoldi. Shu bilan ovordik. Nech pulga tushdi bu? 190 mingga. Yana boshqa mashinalaringiz ham bor-a? Bor, mana ishga minadiganimiz bor. Ko'chaga bir joylarga minadiganimiz, Toshkentga mashina minib turamiz. Mana hozir yana bir 300 ta odamga tayyor mashinalarimiz bor. 300 ta odam ishga kelsa, ishga qabul qilamiz hozir. Zakazlaringiz ham rosa ko'p ekan-a? Zakazlarim rosa ko'p, yaxshi. Bu nimadan shuncha zakaz qayerdan kelyapti sizga? Zakasni endi izlanamiz, yuguramiz. Hali yarmarkalarga boramiz. Bir oylik aylanmangiz qancha? Yaqin 5 ta 4 ta fura chiqaraman. Agar $200,000 chiqarsam ham $800,000 chiqaramiz eksport. Zo'r.